Busiz yashay olmayman, rostdan. Hech kim yasholmaydi. Mana 20 yildan beri ular biz bilan yoki biz ular bilan. Husno Riktan Combo. Yulduzli komboni tanlang. Evas 20 yil unutilmas ta'm. Ko'ryapsizlar, shuncha o't bor. Har bitta tergan o'ting uchun 1000 so'm beraman. Bir soat vaqting bor. O'tir, ter, ter. Lekin bu hali eng oson challengeimiz edi. Qani, video davomida qolgan ishtirokchilarimiz pul uchun yana nimalar qilishga tayyor ekan? Bo'ldi aka, man, voy, бля, man ikki nima bor aka, nima bor edi man VIPga? Senga pul kerak emasmi? Yo, boshlayveraymi? Vaqting ketgan, jinni. Necha soat, necha soat? Bir soat dedim-ku. Nima kerak senga, Akbar? Endi har bitta o't uchun 1000 so'm to'lasam, tasavvur qilsam, mana bunaqalardan yulib tashlasa bo'ladi. Agar o't ildizi bilan olinmasa, hisobga o'tmaydi. Akbar, bu yoqqa. Mana bularni bittasi ham ildizi yo'q, hisobga o'tmaydi. Hech qaysiga pul olmading hozir. Ya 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 ya. Ya, bitta o'timiz mana ildizi bilan chiqibdi. 1000 so'm bitta, Akbar, 1000 so'm. Har 5 daqiqada bitta asbob beramiz. O'zingni asbobingda emas, o'sha asbobni yulasan. Xohlasang o'zingniki deyil. Bu yog'iga mana shunday yo'l. Voy, bu man 2 kundan yurolmayman bunda, voy, nima? Voy, bu 2000 bo'ldi. Yaxshi, yaxshi yetamiz, yaxshi. 陰銀無礼の証拠には暗中飛躍の真理があるほら誰かさんが誰かさん Voy, sinib qoldi, nima bilan yuraman endi? Boshqa narsa berasiz? Ikkita gapim bor, Akbar. Birinchi gapim, qanaqa qilib o'ynading, ukajonim? Boya qanaqa o'ynading? Любойcha o'ynadim, любойcha. Любойcha o'ynamading, ukajonim. Unaqa o'ynama boshqa. Ikkinchi savolim. Har bittasiga 1000 so'm beryapman, to'g'rimi? Sen potensialni 20 million yutishing ham mumkin. Unda nimaga men bilan gaplashib turibsan? Mani maqsadim senga kam yuldirish-ku, omi? Singanmi? Singan bo'lsang ham yulaverasan, boshqa ilojing yo'q. Qanaqa qilib mana bu burchakda Akbar nechta o't yulgan u, necha pul topayotganligini hisoblayapmizmi? Hammasini quyidagi tarozi orqali qilyapman. Akbar qancha tergan paytda ildizliklarini olib hisoblab turibman. O'sha orqali kelib chiqyapti tepadagi son. Akbar, bitta yaxshilik bor, bitta yomonlik bor. Qaysi biridan boshlaylik? Yomonlikdan. Yaxshilik shundan iboratki, bu yog'iga tesha bilan qilib turasan. Man. Yomonlik esa men bu yoqni balchiq xonaga aylantiraman. Suv bilan to'ldiraman. Yo, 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 yo. Yo. Akbar, yur! 1000 so'm! 1000 so'm, 1000 so'm, Akbar, 1000 so'm. 1000 so'm, давай. Ukajonim, давай, 1000 so'm. 1000 so'm uchun nima kerak menga? E, bu yoq balchiqxona bo'ldi, men qanaqa hozir uraman yo? Bu narsa qaltiradi уже. Sen, men o'zim boshqara olmayapman. Harakat shuncha harakat. Короче, o'rtoqlar, shuncha harakat uchun videoga like bosib qo'ysa, bunaqa harakat. Voy, бля! Voy, бля! Voy! Nima qilyapsizlar? Sardor aka, бля. Короче, shunaqa chetdan chiqib akvaparkka ketaman. Akbar, yaxshi ko'rgan qizing bor edi. Qizingga qarab sevgisi ham qil. Qo'lingizni oling, voy! Voy, бля! Nima qildi, loyku? Boshingdagi qayzg'ovdan to'g'zan-ku. Boshim qaysi? Mani maqsadim seni gapga tutish. O't terishda davom etsan, jinni. Baby, don't I can't move on. Keyingi shartimizga keldik. Siz ham rosa ko'p pul yutib olish imkoniyatiga egasiz. Tushunyapsizmi man nima deyotganimni? Ha. Tushunayotganligiga olyaptilar. Endi qarang. Sizga hozir bitta emoji kompyuter tanlab beradi. Keyin o'sha emojini raqs orqali menga tushuntirishingiz kerak. Men topa olsam, har bitta emoji uchun 25 ming so'm to'layman. Easy. Качок. Gorilla. O, qush emojisi. Water. Voy. Okean! Okean, okean, okean. Suv, suv. Yo'q, yo'q, yo'q. Voy, dumaloq. Bo'ldi, bir tiyin olmasa ekanlar bugun mandan. Oh. O, zombi. Ayiq, ayiq, ayiq. It's an alien. O'zga sayyoralik? Viktoriya, man o'zga sayyoraliklar bunaqa yurmaydi. Это тарелка. Ha, bunaqa. Летающая. O, yer sharini ko'rib qoldik. Ketdik, odamlar bilan gaplashamiz. Chi. To'g'risida, o'zim ham o'zga sayyoralik emoji borligini bilmasdim. Mayli. Pul chimchagimda qoldi. Sizda tushundilarmi? Javob tushunmadinglar. Klon emojisi. Masxaraboz, masxaraboz. Keyingisi. Kasal bo'lib qolish. Ismi chiqish. Hushidan ketib qolish. Yo, uxlash. Yo'q. Bosh aylanish. Животное это человек, человек-паук. Yo'q. Hayvon. Emoji. Emoji? Sariq emojimi? Sariq emoji. Sariq emoji. Yangi sariq emoji. Kasal, o'lib qoldi. Oqib tushdi. Qayerdan unaqasi yo'q, oqib tushgan yo'q. Всё, не угадали. Mana bunaqalarni qilsalar nima bo'ladi deb o'ylayman. Mayli, zo'r. Oy, topdim. Topdim, lekin ozgina yetmay turing. Crab dance, crab. Topildi. Keyingisi. What the actual... Robot. Sekin uylanish, uzuk, partnyor, sevgi. Viktoriya, nima qilyapsiz? Slow motionda nimalar qo'yapsiz, Viktoriya? Chiroyliroq qo'ying, iltimos. Ya, topolmaymiz. Hayvonmi? Да? Ayiq, fil, sher. Yo'q. Ha! Voy, otini bilmayman u hayvonni. Zootopiyada chiqqan, ani pechat bosadigan hayvon. Ya. Slot. No, o'zbekcha bilmayman. Короче, o'sha narsa topildi. Sizga 25 ming. Ozgina dam olamizda, biza keyingi ishtirokchilar nima qilayotganligiga qarab, keyinchalik Viktoriya bilan davom ettiramiz. Oybek, yaxshimisiz? Ko'ryapsiz, mana bu yerda 44 ta kvadrat bor, to'g'rimi? Bitta okamiz sizdan oldin bitta chiqib beradilar tepaga. Qanaqa qilib chiqqanlariga yaxshilab e'tibor berasiz. Esingizda qoldimi? Esimda qoldi, lekin xuddi shunaqa chiqib bera olmayman. Chunki men balandlikdan o'zi qo'rqaman. Как раз mani pulim tejalar ekan, lekin eshiting. Hozir rosa millionlab pul yutishingiz mumkin. Har bitta ular bosgan yoki ushagan kvadratda siz ham ushlashingiz mumkin. Va o'shanga chiqsangiz 500 ming yutasiz. Ular tegmagan kvadratga tegib qo'ysangiz 500 ming yutqizasiz. Ya'ni videoni oxirida Oybek menga qarz bo'lib chiqib ketishi mumkin. Voy. Ketdi, go. Uji boshlayveramiz. Ha, boshlayverasiz. 10 minut vaqtlari bor. Umumiy 10 minutmi? Kam emasmi? Chiqib bering. 11 minut. Shaq 500 ming ketdi mendan. Ya. O, молодец. Oy. Minus. Voy, bo. Boshchi qiyin, bunaqa nikak qanaqa chiqib? Shu 11 daqiqa ichida Oybek xohlaganicha yiqilib qayta boshlashi va istagan joyiga chiqqanda o'yinni o'zi to'xtatishi mumkin. Voy. 200 1 million. Ha, молодец. Yomon qiyin bo'lyapti lekin. Voy. Qanaqa chiqqanlar bilmayman, bratan, lekin mana shundan u yoqqa o'ta olmayapman, deyman. Mana eng qiyini mana shu ekan, mana shu. Voy. Uji kuchim qolmadi. Tugadim men, bo'ldi. Oybek, nima bo'lyapti, Oybek? U o'ylaganda boshqa qiyin ekan. Bu yerda ko'rinish oson ko'rinaveradi. Tekis chiqish oson. Mana bu yerda mana bunaqa, buni bosish kerak, buni bosish kerak, keyin burchakka qarab ketish kerak. Kallani ishlating-da. Mayli, mana bu yerda mana buni o'sha 500 ming minus bo'lsangiz ham keyin yig'ib olasiz o'sha pulni. Minus plyus qilib yuravering siz. Ha, to'g'ri lekin. Logичный to'g'ri, bir kuchimga yetkazib qo'ydim-da. Kim shunaqa qilib bera oladi? Kommentda yozsin, men qilib bera olaman. Juda qiyin bo'lyapti lekin. Bu yoqqa chiqqanda esdan chiqib qolar ekan, qat-qatdan yurgan. Ё-моё. Yonidagi ikkitaga tegib qo'ysa, 500 mingdan yana 1 million so'm. Lekin bundan bexabar Oybek o'yinni shu yerda to'xtatdi. Keyingi ishtirokchiga qarab, bu yoqda 0.33 dan ikkita, 0.5 dan ikkita, 1 litrlidan ikkita, 1.5 litrdan ikkita va 2 litrli suvlar bor. Men seni bilaman. Баклажка ni bitta urib qanaqa tushirib qo'yishingni. Otasiman unda, otasiman. Birinchisini tushirsang 100 ming so'm yutasan, keyingisini tushirsang 200 ming, pul ikki baravar oshib boraveradi. Shunaqa qilib 25 million 600 minggacha. Keyin mashina olaman. Men esa mashinamni sotaman. Ko'rganinglardek, bu videoda men bankrot bo'lyapman. Umid qilaman, like bosib, 4 ta 5 ta komment yozib, meni qo'llab-quvvatlayverasizlar. Bittasida o'sha tushirolmasang, Chichib qo'ysam, Bo'ldi. tugayman. Bo'ldi. Masalan, 10 million bo'lsa, mana shu, men bo'ldi, o'yindan chiqdim, 10 Bo'ladi. Millionni olaman. Xohlagan paytda o'ynatib ketsak bo'ladi. Bo'ldi. Maqsad 10 million. Bularni har biri gazli suv, ichib turib keyin tushirishing kerak. Shunda birdan boshlaymiz 0.33 dan. Shunaqa 100 ming so'mlikdan. Iya. Hali 0.33 ichmasdan to'yib qolyapman-u. Vau, qaynagan suv. Ikkinchisi. Yo, oldin shuni tushirolmaysanmi? Birato'la 2-2 surmoqchiman man. Op! Kecha ustimdan kulganlar. Bugun ham kulishyapti-yu, bila. Davay, sizlarga ishonaman man. O'rtoqlar, sizlar muxlislik qilmasanglar, menga kim muxlislik qiladi, bilasizlarmi? Ari, men hozir san uchun ikkita tushirib beraman. World Cup! Qolganlarida umuman omad tilamayman. Bu yog'iga yutqizolmay tushirolmay sirasi tushib ketdi. O'rtoqlar, o'zinglar bilasizlar, menda 24 soat bor. O'shaning uchun men hozir suvlarimni tez sop, ko'chada faqat qilishimiz kerak. O'ylavermanglar, quruq suv ichib siyib yurar ekan deb. Yo'q, boshqa ishlarimiz ham bor. Sardor aka, bye bye. Akbar! Loylik yoqmayapti. Video ko'rinmasa rozi emasman. Mana shu videoda 100 ta like bo'lsa, ikkinchi qismini olamiz. Hayotda man chiqmayman. 10 100 ta like bo'lsa, ikkinchi qismini olamiz, bo'ldi. Yig'lab beraman. Billa, man уже kerak emas. Pul qiziq bo'lmay qoldi. Bu loy, suv, ham balchiq kerak emas. Man pul umrimda yeb ko'rmagan narsam loyda. Loy ham yeb ko'rdim. Og'zimga kirib ketdi boya. Tarozi o'lchayotganimni bilyapti-da, ildiziga loy yopishtirib qo'yib qo'yapti chetga. Tuprog'i nima bu? Qo'yayotgan narsani qara. G'isht qo'yib qo'ya. Men Akbarga yordam berib o'tiribman, ukam. Давай, ozgina mayli bir 30-40 ming yo'qoting. Akbar, давай, Akbar. Qilmay o'ziga. Давай, давай, Akbar, давай, ukam. Давай. Keyingi o'q quroling 5 yilga. Akbarga yordam berib tapishgam qarama bo'lib qoldi. Mana buni qarang siz. Bitta yalisam 100 ming beraman. 100 dollarga kiribsizmi videodagi? Akbar. Akadan kerak emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Voy Mbappe, magari divada. Shimbare. Valey bigaba. Ruslar ham yarmini men yurdim-da. Akbar, hali o'tiribsan. 5 yilga qani? Man tayyor. Pingvin. Pingvin. Voy. Pingvin shunaqa yuradi. Hayvonmi? Hayvon, животное. Hayvon, hayvon, hayvon. Qush. Unaqa, Viktoriya, qaysi hayvon bunaqa qiladi? Baliq, baliq, fish. Yo'q, yo'q, bu fish emas. Qaysi hayvon bunaqa qiladi? Yo'q. Delfin. Delfin emasmi? Yo'q. Ukkaraku. Otini bilmayman. Boyqushi. Qushmi o'zi? Он специально. Keyingisiga o'ting. Keyingisiga o'ting. Qush, qush. Flamingo, flamingo. Это курица. Tovuq. Tovuq. Вы не говорили tovuq. Tavba qildim. Keyingi juda oson. Dameta cosita. A, aytom. O'zga sayyoralik. Yo'q. Dinozavr. Oson deyilami? Osonda qilayotgan harakatlarni. Hamma harakatni ozgina. Stop, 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 stop. Hayvonmi? Yo'q. Odammi? Odam, odam, Dance, odam. o'ynaydigan, raqsga tushadigan. Yo'q, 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 yo'q. Halloween. Halloweenga aloqasi bor. Zombi, vampir, zombi. Zombi. Zombi, yes, keyingisi, keyingisi, yes. Pingvin. Yo'q. Delfin. Yo'q. Bunaqa delfin emas. Samolyot, vertolyot, raketa. Yo'q. Ari. Aha. Davom og'asmi, Mek Viktoriya? Ha? Submarin, Nima submarin? Yo'q. Tank, delfin, baliq, akula, baliq, kit, baliq. Sakkiz oyoq. Yo'q. Astag'firullah. Ilon. Snake. Robot. Hayotingizda topgan eng oson 25 ming so'mingiz. Easy. Easy emas. Men aqlliman, men bitta topaman. Sizni qiyurganingizni, ilonni ko'rsatganingizni, qiynalganingizni qarang, bundoq qilsangiz bitta topardim. Bechora bo'lib yerlarga yopishib yuribsiz. Man bechora emas. Men bechoraman, yo'qotayotgan. Shuncha pul yo'qotdim-ku. Yana ozgina tanaffus qilamiz-da, chunki charchab ketdilar. Juda charchab ketdingizmi? Ko'rasizlar, juda charchab ketdilar. Keyin davom etamiz. Bam! Cho'tam jigarli 05 isib ketgan gazlagan. Oy. Naqadar mazza. Pastga tushishimiz kerak etdik. Вообще chiroyliman u. Bunaqa yomon suv ichmaganman umrimda, ishonaveringlar. Bir qaynagan aroq ichayotgandek bo'lasizlar. Короче, o'rtoqlar, sezgan bo'lsanglar biz Sevil Moon'damiz. Bu yerda bir 3-4 ta magazinim bor. Ovqatlanishimizdan oldin sraz bitta tushirib beraman. Sarichat qizlar, bay. Tengim yo'q, baklashga tushirishda tengim yo'q. Ovqatlanishdan chiqdik. 4-baklashgan. Sardorga ko'rayotgan bo'lsangiz, biz hozir rasmga tushishga kelganmiz. O'shaning uchun men boshimga osh qovoni kiyib tushirib beraman. Ye, bu paraligan. Mani qizim yo'q u paraga. Uf, yigit yo'la tez yozinglar. Obrazimga nechi? Tez yozib yuboringlar. Endi men hosilaga shu joyida. Let's go. Rahmat. 800 ming. Sardor akani sekin-sekin oqqizonman. Pastda uzoqda u yerda sharikchalarni ko'rdingizmi? Ko'rdim. Mana qilib pastga tushadilar-e. Xo'p, xuddi shunaqa tushasiz, pastdagi sharikchalarni olasizda, mamitdagi zinadan olib chiqasiz. Keyin 10 minut vaqt ichida nechta sharikchalarni olib chiqqan bo'lsalar, men har bittasiga 5 ming so'mdan to'layman. Men bugun Sardor Ettoni bankrot qildim. Mana sizga 10 ming so'm. Bering, bu yerga qo'yaylik, keyin qo'shib yuboramiz. Tering, tez. Ужас-ku! Men bunchalik deb o'ylamadim. Qo'limga sig'gani shu. Tushib ketdi. Charchab qoldim. Oppa. Yo'q. Уже ikkinchisida ham. Voy, блин. Men 10 minutda ulguramanmi? Bu safar ko'proq chiqaman. Aniq bankrot qilib ketaman men bugun sizni. Mani zina charchatyapti. Voy. Voy, блин. 1, 2, 3 qo'rqaman. Hali vaqtim bor? Energiyam qolmadi. Bo'ldi. Tezroq, yuring. Nechta haqqa tezroq hammasini. Mana bu ballonchani ichiga. Ha, tez. Voy, bu, ballon to'lib ketibdi. Даже ismim ham esimdan chiqib ketdi. Kam bo'la qoling, vaqtingiz kam, vaqt ketyapti. Bilsanglar bilasizlar, sizlar uchun. Mani zina charchatdi. Men taslimman. Men bo'ldi. Qolmadi. Bo'ldi. Voy, to'ldiribsiz buni, voy. Voy, qaranglar. Nechtasini solib qo'yishdi? Solishmadi. Taxminan nechta deb o'ylaysiz shu yerda? 50 ta. 50 tadan kam yig'gan bo'lsangiz, sarig'idan ochib berasiz. Ko'p bo'lsa men ochaman. 1, 2, 3, 4. 56, 57, 58 ta. Aka, vaqtga qarab qo'ydingiz, vaqt tugagandan keyin ham olib chiqdilar-da, yana bitta bir 8 ta 9 ta deb. Endi haqqoniy bo'lsin-da, mana bitta baribir muxlislar bor tomosha qilayotgan, ko'rayotgan baribir. Ular ham saniydi videoni ko'rganda baribir. Kadrni ochib qaradik, 8 tasini olib chiqibdilar, qo'shib yuboribdilar. Xo'p, 58 tadan 8 tani olib tashlasa 50 ta baribir tushasiz. Yo'q, tushmayli, tushmasa. Men pulimga achyapman. 50 ta yutdingiz, har bittasiga 5 mingdan to'laman, 250. To'xta. Aka, gaz endi. Yomon qo'rqdim lekin bor. Qo'lla qo'lla, like zo'rmanlar. To'xta, to'xta, to'xta. Nima qilmoqchisan? Akbar pulni bermayman. Yo'q, sirpanib ketaman. Voy, voy jinni. Nima gap endi Sardor? Akbar, hech og'zingga kimdir archa solganmi? Yo'q. Bu videoni nomi o'zgardi. Har Akbar archa yeganiga Turing voy. yopishib qoldi, turolmayapman. Xamirga o'xshab qolganman. Bu videoda pizza qilamiz va Akbar roziga beramiz. Oyog'imni chiqara olmayapman. Botib ketyapti oyog'im. Sardor aytdi aura. Edit qilib tashlanglar. Hozir bilasizlarmi nima sezon? Hozir to'g'ri, chivin chaqish sezoni. Undan tashqari bilasizlarmi nima sezon? Akbar roziga berish sezoni. Akbar, har bir o't uchun 1000 so'm. Mana Akbarga sharoit ham qilib beryapmiz. Faqat sizdan kulmayapman, unaqa yerga urib tashlayapti. Akbar loy qilyapti deb o'ylamanglar. Umuman loy qilmadim bu videoda. Mana toppa-toza Akbar. O'zim yalanganim. Bu yog'iga qo'lida yurishi mumkin. Tez-tez yulib tashla Akbar. Har bittasi 1000 so'm uchun ketding, davay, ishta, ishta. Qara, shuncha yordam beryapman. Boshqa bitta bola o'rningda bo'lganidachi, men o'tlarni yulib, boshqatdan bu yoqqa o't ekib chiqa o'tdinglar. O'tiribdi Akbar. Ovqatdan. Bitta barmog'ing nima unaqa, Sardor? Damavyapti barmog'im mana, mazza qilib damavyapti. Tarozga qo'yamiz. 2 727 000. Yig'ilman, rostdan. Hamma bergan pullarim ko'tingdan o't bo'lib o'sib chiqsin. O, mani 1 litrim qani, o, Sardor aka? To'xtang, to'xtang, stop. Nimaga mani suvimni ichyapsan? 1 litrimni qidirib kelyapman ko'chadan. 0.5 turdingmi? Ha, voy. 8000 ni oldi, chiqib ket, bo'ldi. 8000 kam de, bunda o'ylab qarasa. Kam qizing bo'lmasa 3 oyga yetadi 8. Qizim yo'q shundoq ham. Abdush. Men ichib beraman. Ha, polni ichib berasiz. Ha, polni. Har bittasida bittadan imkoniyat tushirasan, to'g'rimi? Hozir mana qaranglar, mana bitta tushirib beraman, qara, qara. Hech qachon. Qara, qara. Hech qachon. Tushirsam Umar gollikda ketdi. Davay. Davay. Qo'lingiz bilan bunday qilib olmang-da, otib tushiring. Voy bile, Umar, davay tez, yugur ukam goli, yechim. Yechim. Yechim orqaga o'tamiz. Atletga bilet. Ya men sizdan ustunman, o'shaning uchun tepasiga tushiraman. Voy! Duo qil, duo, Umar, Umar. Ye, to'xtang, to'xtang, hali bu nikah, ey, ey, nikah, ey, bu bo'lmaydi, mana. Gorilla. Yo'q, yo'q. Kenguru. Yes. Ana. Bankrot bo'lganski. Bankrot bo'lganski. Pulim ketdi, nima xursand bo'lman bilmadim. Xohlasangiz menga achining deb pullaringizni olmang. Хорошо. Voy, hamma narsaga rozi bo'laveradi. Video tugagandan keyin, Sardor, bu yoqqa olib kel. Olib kel menga pulimni, Sardor. Olib kel, olib kel. Bu серьезный. Ha? Akrobat. Akrobat topdim, topdim. Ikki olganmiz. Ikki olgan, alkash. Balet, balet, balet. Yo'q. Balet, balet, balet. Balet bu balet. Raqs turimi? Raqsga tushish. Raqsga tushish. Raqsga tushishmi? Topildi, mana ko'ryapsizlar, aytyapman-ku, men bir talantli odamman deb, bir talant egasiman deb. Bu balet. Quyon. Chiroyli, shirin, cute. Cute. Yo'q, yo'q, emojini aytyapman. O'zim emas. Hayvonmi? Hayvon. Delfin. Почему вы так любите дельфина? Yo'q. Щенок, kuchukcha, puppy, mushuk, mushukcha. Mushuk, mushuk. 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 Orada tipratikanam deb o'yladim, Delfin. Bu delfin. Bu delfin. Alkash, alkash, alkash. Ichib olgan. Yo'q. Yo'q, yo'q. Bugun 20 ta shunaqa qildingiz. 20 ta bunaqa qilib, u deb yurdingiz. O'zga sayyoralarga ketyapti O'zbekiston yer bilan gaplashishga. Nimaligini topdim, ozgina yursinlar shunaqa. Yo'q. Topdim, topdim. Alovuddinni gilami. Gilam. Alovuddinni sehrli gilam. Yo'q. Voy, bu Viktoriya! Uchadigan gilam bor-ku, Alovuddinнiki. Alovuddinni bilmaysiz? Alovuddinni ham jin bor-ku, o'sha jinni olamiz. Bu jin, jin. Jinmi? Jin emasmi? Рядом, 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 рядом. Yaqin keldim. Shamchiroq. Yaqin. Yo'q. Shag'am. Odammi, hayvonmi? Ayting, gapiring, tilingiz bor-ku, Viktoriya nima? Viktoriya. Hayvon emas. Bu jin, jin emas. Juda bir zo'r. O, Casper. Arvoh. Bo'ldi, topildi. Bo'ldi, o'yin tugatdik, bo'ldi, men bankrot bo'lib ketdim. Lekin hayotimda bitta arvoh mana bunaqa qilmaganda. Uyga kechqurun qo'rqishim kelib, desa qo'rqasizlar borib turib, shart. 15 ta plus men ikkita qilganim 17 ta. 17. To'xtang, 17 ta. 2 kara 2 kara 5, 10, 10, 0 yozam, 1 dilda 2 kara 2. Yo'q-ma, yo'q. Haqiqatdan ham 17 ta emojini topdik va men ularni ba'zilarini hali ko'rsatganim yo'q. Agar shu videoda 20 mingta like bo'lsa, keyingi videoda ko'rsatib ketaman. Delfin, bu delfin.